Eh, bunchalar susayib ketdik, o'z dinini unutdi mu'min, bora bora oxiriga yetdik, unutdik Robbimiz amru kalomin, nechun bunchalar bo'ldik bizlar xor, bir jasad edik, ayrildik birdan, zolim tog'utlarga bo'ldik biz zor-zor, axir ular ham biz kabi odam, qul kabi o'tmoqda kunlar, dunyo deb bo'lamiz bedor, Robbim deb o'tmadi tunlar, axir bizni kutmoqda mozor, qachon oxir dinni o'yladik, qachon oxir haqni so'yladik, haqni aytolmay dinni unutdik, nechun bizlar azobni kutdik, bu osiy qullaring kechirgin Alloh, shaytonga og'ib nafsga ergashgan, sendan boshqasi berolmas panoh, kechir Robbim deb zor-zor yig'lashgan, qo'lga olib Robbimizning kalomin, unutgan dinimizga endi qaytaylik, ertayu kech o'ylab bu din g'amin, La ilaha illallohni qalbdan aytaylik.